natijani ko'zlab, do'stlarimizni xursand qilish uchun, ko'pchilikni qo'lga kiritish uchun yana bir bor bizda bu imkoniyat. O'sha uchun bor kuchimizni, mahoratimizni beramiz. Tayyorgarligimiz o'ylayman me'yorida bo'ldi. O'z qarorgohimizga olib bordik. Bugun Toshkentga tashrif buyurdik. Yigitlarni barchasi shay o'yinga Paxtakor jamoasi haqida imkon qadar oxirgi o'yinlarini hozirgi tarkibdagi o'yinchilarni yigitlarga yetkazishga harakat qildik. O'ylaymanki, tayyorgarligimiz yetarlicha bo'ldi. Katta rahmat fikrlaringiz uchun. Akmal, jamoani musobaqaga tayyorgarligi, Superkubok bahsiga tayyorgarligi, ichki muhitchilar to'g'risida fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Ertangi o'yinga yaxshi tayyorlandik. Bunaqa o'yinlarga o'ynash har futbolchi uchun orzu. Ertaga chiroyli o'yin ko'rsatib, muxlislarni, yaqinlarimizni xursand qilib, ko'pchilikka qarshi yo'qitishga harakat qilamiz. Bor kuchimizni tashlaymiz bolaga. Katta rahmat. Victor, could you please share with your thoughts, comments and expectations ahead of tomorrow's Super Cup match, please? Good evening. I think that tomorrow will be an important game because there will be the two strongest teams in the Uzbekistan League. And I hope that we can do our maximum and reach the results that we win the game. Thank you very much. Ertaga bizni juda ham muhim o'yin kutib turibdi. Mamlakatimizda ushbu mamlakatni demak, ikki yetakchi kuchli jamoalari maydonda o'zaro bahs olib borishadi. Biz ham o'zimizni qo'limizdan kelgancha maksimumimizni maydonda berishga va yakunda ijobiy natija qayd etishga harakat qilamiz deb fikr bildirib o'tdilar. Ana endi jurnalistlar tomonidan beriladigan savollarga o'tsak, marhamat, uchrashuv oldidan uchrashuvga aloqador savollar bilan bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Savollar bormi? Rahmat. Biz Paxtakor bilan menimcha bu qatorasiga 3-chi bor bo'ladi, menimcha bir qatnash qiz. Yo o'zaro o'yinda 2 ta Paxtakor, 2 ta biz yutganmiz. Shunaqa bo'lib turibdim. Majbur deshayish o'yin bo'lar ekan. Bundan imkon qadar foydalanishga harakat qilamiz. Kubok musobaqasida chiqib ketishimizda to'g'ri bu biz uchun og'ir bo'ldi, muxlislarimiz uchun ham. Biz bilasizlar, yaxshi guruhga tushgan edik. Birinchi mag'lubiyatimiz o'sha Navbahor bilan bo'lgan o'yindagi mag'lubiyat bizni vazifamizni ancha qiyinlashtirib qo'ydi. O'shandan keyin biz 2 ta safarda o'zimiz kutgan natijalarni ololmadik. Bunga endi sanab o'tmoqchi emasman, nima sabablar bo'lganini, lekin oldin aytib o'tdim. Baribir yigitlarda o'sha kubok o'yinlariga ozgina motivatsiya oldingida yo biz xohlagandek bo'lmadimi balki. Ba'zi bir xatolarimiz evaziga yil erta kubokda tark etdik. Qanchalik og'irlik bo'lmasa ham buni qabul qilishimiz kerak, bu futbol. Asosiy maqsadimiz bor, oldimizda yo'limiz bor, o'shanga qarab yurishimiz kerak. Rahmat. Navbatdagi savol, Mahmud. Dastlab jamoasida joriy mavsum yo'qotishlar ko'zga tashlanmoqda va ularning barchasi deyarli himoyachilar bilan bog'liq. Bu chempionatdagi o'yinga qanchalik ta'sir qilyapti ularning yo'qotishiga va Super Kubokda kimlar o'ynamaydi? Bu yil o'zi biz mavsum boshidan yo'qotishlar bilan chempionatimizni, o'yinlarimizni boshladik desak bo'ladi. O'sha eslaringda bo'lsa, Alayim bilan jamoasi bilan o'yinimizda ham birinchi o'yindan keyin Kenjabayev yo'qligi, keyin Bozorovni o'sha o'yinda yo'qotish qilganimiz, Sherzod Nasrullayevni yo'qligi, o'shanda ham ozgina bo'lsa ham balki ta'sir qilgandir. Har bir o'yinchilarimizni o'z o'rni bor. Hozirga kelib yana bu bizga bosh og'riq bo'lyapti. Bilasizlar, markaziy himoyachisiz qoldik, 3 ta markaziy himoyachini yo'qotdik. Albatta bu yo'qotish, lekin shunga qaramasdan biz kecha aytib o'tdim, o'z zaxiramizdan, o'z imkoniyatimizdan foydalanib majbur bo'lamiz kimnidir boshqa pozitsiyada o'ynatishga. O'shuning uchun qanchalik og'ir bo'lmasin, biz bahona qilmaymiz, ertaga o'z kuchimizdan foydalanamiz, o'z yigitlarimizdan foydalanamiz, menimcha yigitlar
yuklatadigan vazifani aniq bajarib berishadi deb o'ylayman. Bunga umid qilamiz. Katta rahmat fikrlaringiz uchun. Qiziqniki o'sha vazifani bajarish uchun javobi baribir haqiqatda nima degan ishlayotgandekdi. Bilamiz siz tajribali mutaxassissiz, shu bilan birga so'zga boy insonsiz. Faqat xohlarimki, bu bizlar uchun o'ynaymiz degan emas, masalan, har doim bizlar uchun o'ynaydi, buni bilamiz. Lekin nima deb o'ylaysiz? Jamoani qanday uyg'ota olyapsiz ertangi o'yin uchun? Ya'ni avvalgi safga o'xshab yaxshiroq harakat qilish uchun. O'zlaringiz ham yaxshi bilasizlar, bunaqa o'yinlarda, katta o'yinlarda har doim murabbiylar buni ta'kidlaydi. Ko'p tayyorgarlik ko'rsatish ham yo'q, ko'p narsani so'rash ham shart emas. Chunki bu bitta o'yindan iborat tarixiy o'yin. 100 ta o'yiningizni esdan chiqarish mumkin, bu o'yinlar esda qoladi. O'shuning uchun yigitlar buni ham tushunib turibdi, shunga qaramasdan biz yigitlar bilan gaplashyapmiz. O'sha ruhiy tarafdan tayyorgarligini olib borishimiz kerak bo'ladi. Bu narsaga chuqurroq e'tibor qaratyapmiz. Lekin to'g'ri o'sha o'tgan yilgi yoki oldingi o'yinlarimizni ba'zi bir o'yinlarda ko'rsata olmayotgandirmiz, lekin biz o'zimiz ham buni tushunib turibmiz, yigitlar bilan bu haqida gaplashyapmiz. Bunga balki asosan ta'kidlab o'tishimiz kerak, uydagi o'yinlarda ba'zida bunga qiynalyapmiz. Bu ko'proq yigitlarning o'sha ruhiy tayyorgarlik bilan bog'liq deb o'ylayman. Raqiblarni bizga ko'rsatadigan qarshiligi ham bunga bir sabab bo'lyapti. O'sha uchun yigitlarga qanchalik uqtirmaylik, o'sha bosimsiz harakat qilishdi, bu baribir bu narsa takrorlanyapti. Shunga qaramasdan biz ko'proq suhbat qilyapmiz, yigitlar bilan alohida gaplashyapmiz, vaziyatdan chiqishimiz kerak bo'ladi. Chunki faqat buni o'zimiz qila olamiz, qo'limizdan keladi bu narsa. Navbatdagi savol. Nasr jamoasi mavsum avvalida juda ham ko'plab qimmat futbolchilar tarkibga olib keldi. O'zingiz ham aytasiz, himoya yo'qotishlar juda ham ko'p bo'lyapti, lekin hujumkor futbolchilar ko'payishiga qaramasdan jamoa ancha himoya berib, ehtiyotkorroq futbol ko'rsatyapti. Xuddi ham qilichi chaqirib, lekin uni sotib bilan raqibga hujum qilayotgan edi. Shu haqida nima deymiz? Hozirgi zamon futbolida shunaqa tendensiya ketdida, hozir o'zlaringiz e'tibor qaratadigan bo'lsanglar, natija birinchi o'ringa chiqib qolyapti. O'sha uchun ba'zida o'sha ochiq o'yindan, hujumkor o'yindan ba'zida qaytishga to'g'ri keladi. Bu ehtiyotkorlik, o'zlaringiz ko'ryapsizlar, darajada o'sha Liga chempionlar musobaqasida ko'rdinglar, natija uchun Real kerak bo'lsa, himoyaga ham harakat qildi. Bu zamon futbolni talabi bo'lsa kerak, menimcha o'sha uchun ba'zida himoyalanishimiz ham kerak natija uchun. O'sha uchun bizda qarshi hujumlarda yaxshi harakat qiladigan tezkor o'yinchilarimiz bor, o'sha uchun ba'zida o'yinimizni himoyadan ham tashkil qilyapmiz. Bunga o'sha natijaga qaratilgan o'yinlar asosiy sabab bo'lyapti. Biz taklif qilgan o'yinchilar to'g'ri, hozir biz taklif qilganlar haqida gapiryapmiz, lekin esdan chiqarmaylik, bizda yaxshi yetakchi o'yinchilarimiz ham tark etgan, eslab qo'ya qolay. Bu himoyachilarimizni, terma jamoamiz himoyachilari, ba'zi bir hujumchilarimizni. Biz yaxshi maqsadda, yaxshi umidda hujumkor o'yinchilarni taklif qilgan edik, chunki bilasizlar, bizda muammo edi o'tgan yilgi. Lekin kechagi press konferensiyada aytib o'tdim, ba'zi bir o'yinchilarimiz biz kutgan o'yinni bermayapti. O'ylaymanki, hali o'yinlarimiz oldinda hammasini yordamimiz bizga tegadi. Тебе как 4 вопроса сразу задали, тяжело ответить. С какого начать? Тебе какая? Можно я на узбекском отвечу? Вы лучше меня говорите и понимаете.
kelinglar o'sha o'zbekchada javob berib qolaylik. Ikkinchi savolingizdan javobdan boshlayman. Hech qachon murabbiy bilan natijani birinchi o'ringa chiqarmayman. Qaysidir murabbiyga qarshi o'ynasam, hozir Shatskiy bilan oxirgi o'yinlarimiz ijobiy natija bo'lgan, bilaman buni. Lekin hech qachon bir murabbiy bilan bahslashmayman, o'sha prinsipial tarafini qo'ymayman. Lekin birinchi savolingizga qaytaman, Paxtakor bilan Nasaf o'yini har qanday o'yini, chempionatmi, kubokmi, muxlislarga ham hammaga qiziq tuyuladi. Paxtakor Nasaf degan bu brend bor. Bu narsani o'zlaringiz yaxshi tushunasiz. Bu ikki jamoa o'ynaganda qiziqish har doimgidan ortadi. Ikkalasining o'yiniga keladigan bo'lsak, ular ham biz ham hujumkor o'yinni tarafdorimiz, bilasizlar. Lekin hozir aytib o'tdik, o'zingiz ham ta'kidlayapsiz. Natija birinchi o'ringa chiqadi. Ertagiga o'yin kim ko'pikni qo'lga kiritsa, yillar o'tib buni eslashadi. Kim yaxshi o'ynaganini. O'sha uchun natija uchun menimcha ikkita jamoa ham harakat qiladi. 4-chi vaprosi Dragon masalasi deydi. U Dragonni bilamiz, men yaxshiroq bilaman Dragonni. Biz kecha mashg'ulotlarda bu haqida yigitlarga ta'kidladik. Qanaqa harakat qilishdi, unga o'sha pozitsion joylarda yigitlarga o'qitdik. Menimcha o'ylaymanki, umid qilaman buni o'sha neutralizovat qiladi deb o'ylayman. Yigitlarimiz bunga tayyor deb o'ylayman. Bo'ydor o'yinchi, kallada yaxshi o'ynaydi, aqlli o'yinchi. Unaqa vaziyatlardan foydalanadigan, bajaradigan o'yinchilar chempionatimizdan kamdan-kam. Buni hammamiz tan olaylik. Haqiqatan usta. O'sha uchun imkon qadar unga yaxshiroq harakat qilishga imkon bermaslikka harakat qilamiz. Hamma savolga javob berdim, Otabek. Ну, секретлан хос сиз айтып койдуңуз уже. Бизнин составыбызда что Акмал будет играть в центральную защитника деяпсыз. Уже всё знаете, уже хаммасын билесиз. Ну, азыр айтып өттүм, ички имкониятыбыздан топамыз энди Отабек. Ошо үчүн эртеңге вазиятка кайсыдыр ярым химоячыны химоега ойнотушубуз мүмкүн. Биз буну амалга ашырып келебиз, Акмал билесиңер, шу вазифаны базарып келяпты. Ошо үчүн имкон кадар өз захарамыздан имкониятыбыздан пайдаланабыз. Рахмат. Yana savollar bormi? Marhamat, siz. Lekin bu yilgi holatda kelsangiz, menimcha o'sha nisbatan hujumkorroq Nasaf o'ziga, Nasaf uchun bo'lgan deb o'ylayman, chunki ikkinchi turda Nasaf ham vaqtda ko'ra Eldor Qomat bo'lgan uchun rus turan deb so'zlagan adashmasam, keyingi turda Rakamat kuchli bo'lib ketdi, vaqtda ko'ra masalan buyuk vaqtda ko'ra yetib so'z o'ynayapti, kim ham turdalarni bo'lishi uchun surpriz bo'ladimi tomonidan raqibga. Chunki o'sha Superligadagi o'yinda Arsenalni ko'ramiz. Bu o'yinlar bitta o'yindan iboratda, bitta o'yinga bilasizlar tayyorgarlik har qanday jamoada o'sha maksimal darajaga chiqarish mumkin. Ruhiy tarafdan ham, jismoniy tarafdan ham. O'sha hozir eslab o'tdingiz, ikkinchi turda esladingiz Paxtakor bilan o'yinni. Paxtakor bizga qarshi o'ynagan o'yinni agar hozirgacha o'ynab turganda birinchi o'rinda turgan bo'lishi mumkin edi. O'sha o'yindan keyin Paxtakor o'ziga o'xshamadi, bilasiz. Lekin bizga qarshi ko'rdinglar, bor imkoniyatida maksimal foydalandi. Bizga qarshi motivatsiyasi ham juda yuqori. O'sha uchun ertangi o'yinga ham men o'ylaymanchi, motivatsiya keraklicha nastroy topa oladi Paxtakor. O'sha uchun biz natijalariga, chempionat o'yinlariga qaramaymiz. Paxtakorni biz o'sha chempion yoki kuchli jamoa deb qabul qilib ertaga maydonga chiqamiz. Chunki Paxtakorda hozir to'g'ri ko'p o'yinchilar tark etdi-yu, lekin ziyrochilar bor, yosh, talantli, iste'dodli o'yinchilar bor. O'sha uchun erta bitta o'yinga har qanday jamoa yaxshi nastroy qila oladi. Rahmat. Dastlab suhbatni keyin bitiramiz. Savol Akmalga. Akmal, siz markaziy himoyada majburiy o'ynayapsiz. Qanchalik o'zingizni yashirasiz mana shu o'rinda va markaziy himoyaga qaytgandan keyin Sermatsuliz boshda ko'proq gol uryapsiz. Bu nastroyda an'anaga aylanib boryaptimi? Markaziy himoyachilar to'g'ri bo'lishi endi murabbiyimiz aytgan pozitsiyaga qayerga aytsalar o'ynab berishimiz shart. Xohlar varataga xohlanib bir pozitsiya o'ynab berishimiz kerak. Chunki biz professionalmiz. Endi omad kelyapti, gol uramiz. U pozitsiyaga bog'lanmas deb o'ylayman. Endi sentralizatsiya.
Nişte vurdun ki, tört dördün geçtin. İşte. İkinci ben berdir ki hemen de. Hüsnüt Nâhle Kuluf'tan ki, bunge yükle gelmiş vazifen. Yine soru var mı? Makbaz. Ben yap soru olarak karakteri yedi. Bu yürüyüşü, bu programlar benim verilgine soru olsun. Yine bu kadar noktuna. Asıl sen ikinci planda bir avut koyun etken oynayan bu rap tasatma sana sur konulamı yataşmasan bu tuz koyusu bu kadar sonra tuttu. Rakip verir bu oynayınlasa. Ve o şu olmak tüfer ettiğiniz bir ayı sıra olmuşu hakem bu kadar oldu. Aç koyu konuştan tuturup konulmasa da. Ve o işte rasatını acı ilerden bir oşu asosyo özellikle taşkın ödüken futbolçu bucun. Şu pragmatik yol tanımada skill koptu programı kundu. Yo, endi o'yinga qarab murabbiyimiz ham o'shanga qarab taktika qo'yadilar. Muhimi natija bo'lyapti hozirgi o'yinlarga. Endi hakamlar ishlarini biz xalqdan o'qimaymiz, muhokama qilmaymiz. Shu murabbiy taktikasiga qarab o'yin qilamiz. Biroq noqulay emas demoqchi hozir. Endi g'alaba bo'lgandan keyin noqulay bo'lmaydi. Surxon bilan bahsda boshqa vaziyatlar ham bo'ldi-da, bahsli vaziyatlar aka. Endi o'shanga hamma to'xtalyapti. Biz ko'p jabr ko'rganmiz-da bunaqa bahsli holatlardan-da. Lekin hech kim eslashmasdi-da. Nimagadir shu vaziyatni hamma eslaydi. Yerda Ilgiz tantashib vaziyatga juda yaqin turgan edi. Qarorini u var chaqirmasdan qaror qiluvdi. Var chaqirgandan keyin ham bu narsaga jabr qilmadi o'zicha. Akamlar olarak konuşmasın mı? Siz topla rakipte topsuz görmediniz çünkü arkadaşlar sen mi? Ya hazır siz aittiniz ki açık adam kutulup kaldı ile. Mesela 10 dengi bize bu gelmezse bir de gol olur gelmezse ikinci yere katılar gelmezse. Ozda bana bana şuna konuşmuş hareketli yaptı ama bu kana kadar var oldu. Uçan da ilk ispoy geldi mesela yok otuz gol aldı gelmezse. Akamlar olarak konuşmasın. Oyun yıkatsayız eğer biz karşı hücumlarda yaşlı hareket edilmemiz ikinci gol gelip bazı şunlar sana amelde hoşçakalınız gereği. Ertangi o'yin oldidan muxlislarga ham qanaqadir chorlov, chaqiriqlar, dildagi so'zlar bo'lsa, bildirib o'tsangiz zo'r bo'lar. Muxlislarning tashrifi endi tan olaylik, futbolimiz darajasi ham muxlislarning tashrifi ham biz ancha o'sishga erishdik. O'zlaring bilasizlar, muxlislar bor stadionda o'ynash, ko'p bor muxlislar bor stadionda o'ynash futbolchilar uchun ham, jamoalar uchun ham, matbuot uchun ham, televideniya uchun ham bu juda ham qiziqdi. Saviyani darajani ko'rsatib beradi. Vodiyda ba'zi bo'ladigan o'yinlarni ko'ryapsizlar. Saviyani muxlislarning darajasi ko'rsatib beryapti. O'sha qiziqishni muxlislarning tashrifi ko'proq bo'ldi. O'sha uchun muxlislarni chorlab qolardik, har qanday o'yinga o'z jamoasi bilan birga bo'lishdi, qo'llab-quvvatlashdi. Chunki har qanday jamoa muxlislarni qo'llashiga juda ham muhtojda. Bekorga aytishmaydi, futbol muxlislar 12-chi o'yinchi deb. O'shuning uchun futbolchilar buni juda ham yaxshi his qiladi. Asosiy har bir o'yinga qancha muxlislarimiz tashrifi ko'paysa, bu shunchalik yaxshi. Futbolimiz ham rivojlanyapti, tashrifdan futbol valeyshilarni yaxshi bo'lib boryapti. Men o'ylaymanki, ertangi o'yin ham qiziqish katta va Bunyodkor stadionida menimcha atmosfera ajoyib bo'ladi deb o'ylayman. Barchani taklif qilib qolamiz o'yinga. İki jamoa ham menimcha muxlislarga yoqadigan o'yin ko'rsatadi deb o'ylayman. Rahmat. Viktor, do you have any messages to the fans, supporters of NASAF to encourage them to come to the stadium and to support your team tomorrow? I just hope that they come in a lot in the stadium because we need also their support. And with them for sure, they will help us to run more and to fight in the good way. So yeah, I invite them to come a lot and support us to the end. Mana umid qilamanki, ertangi uchrashuvda stadionga ko'proq, imkon qadar ko'proq bizning muxlislarimiz ham albatta tashrif buyuradi. Agar stadionda muxlislar ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu biz maydondagi futbolchilarni ham ko'proq ter to'kishga, ko'proq yugurishga, ko'proq borni berishga undaydi. Shuning inobatga olib ham imkon qadar ko'proq demak, muxlislarimiz kelib bizni qo'llab-quvvatlashlarini so'rab qolgan bo'lardim deb fikrlarini bildirib o'tirar. Agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, bugungi matbuot anjumanimizning birinchi qismini yakunlaymiz. Sizlarga ishtirok uchun katta rahmat. Ertangi uchrashuvda jamoaga omad tilaymiz. Rahmat. Yaxshi tomoninglar ertagacha.